Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Ishlatilgan choy paketchalari kemiruvchilar va hasharotlarga xush yoqmaydi. Choyli paketchalarning hidi mayda kemiruvchilar hamda hasharotlarga xush yoqmaydi. Ular choy hididan qochishi aniqlangan. Demak, ishlatilgan choyli paketchalarni hasharotlar va boshqa zararkurandalar manzil qurgan joylarga tashlab chiqsangiz, foydadan xoli bo'lmaydi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.